turadigan quyosh uni barglarini kuydirib qo'yishi mumkin shuning uchun filodendron guliga tarqalgan yorug' joy kerak tuprog'i nam bo'lishi kerak yelvizakdan saqlab qolishimiz kerak yelvizak gulni nobud qilishga olib keladi gulga suv quygan vaqtingizda albatta gul yelvizak joyida turishi kerak emas sug'orish filodendron gulini sug'orish iliq va tindirilgan suv bilan sug'oriladi sug'orishdan oldin tuproq tekshiriladi tuproq yuqori qismi ikki -gə uch santimetrga qurigandangina so'ng sug'oriladi barglarni purkash kerak emas suv bilan suv purkalganda gul barglarini orasida suv turib qolsa gulni chirishga olib keladi likopchadagi ortiqcha suv to'kib tashlanadi tuproq tuprog'i yengil havo o'tkazadigan bo'lishi kerak bunga bizga orxideya guli uchun tuprog'i to'g'ri keladi buning uchun tuprog'iga moxsfag sosnovaya кора древесный ugol torf barg chirindisini teng qismda aralashmalarini aralashtirib filodendra gulini ekssa bo'ladi ozuqa ozuqani bahor faslidan boshlab to kuz fasligacha o'n besh kunda bir ozuqa beriladi ozuqa универсальный декоративный gullar uchun bo'lgan ozuqadan ishlatiladi ishlatilganda ko'rsatilgan ko'rsatmadan ikki barobar kamroq ozuqa beriladi qish faslida esa bir marotaba ozuqa beriladi ko'chirish agar gulingiz yaxshi rivojlanib o'sib ketmagan bo'lsa ko'chirishni keragi yo'q tuvak tuvak plastik idish tanlanadi chunki filodendron guli issiq sevar uni tomirlari salga chirib qolishi mumkin shuning uchun plastik tuvakka ekiladi qishda keramika sovuq tortadi sovuqdan filodendron guli tomirlari chiriydi shuning uchun plastikda filodendron guli o'zini yaxshi his sıx, qilib issiq tomirlari issiqda yaxshi o'sadi ko'paytirish filodendron guli bo'lish yo'li bilan ko'paytiriladi agar gulingizni barglari maydalashib ketsa demak gulingizga yorug'lik yetarli emas barglari sarg'aysa demak ortiqcha namlik siz gulingizga ko'p suv quyib qo'yyapsiz agar gulning barglari chekkasi qurisa demak gulingizga yetarli darajada suv sug'orilmayapti namlik yetarli emas agar barglarini tashlab yuborsa namlik yaxshi bo'lsa bilingki filodendron e, guliga uncha yorug'lik kerak emas yorug'likdan sal olib qo'yasiz salqinroq joyiga agar gulni rangi ocharib ketgan bo'lsa demak filodendron e, gulini tuprog'i yaxshi emas tuprog'iga e'tibor berib boshqa tuproqqa ekishingiz kerak havo namligi past bo'lsa gulga kasallik tushib qoladi oldini olishlik uchun gulni atrofiga suv purkalib turiladi gul barglari namlatada artilib turiladi filadendron guli haqida qisqacha bo'lgan ma'lumotlar shundan iborat e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling